Assalomu alaykum obunachilar. Mana yana biz bir ishimizni tugatyapmiz. Mana asosiy metr uzunligi 32 metr mana. To uyni ichiga burchakdan urildi mana. Mana. Ketdi. Mana shu uylar, uylar tagidan, darvozani tagidan stashkalarga tegmasdan mana ketdi mana. Mana shu so'rini besetkani orqasidan chiqardik. Lekin yer qumg'oq ekan. To'g'risini aytish kerak, 4 metr yer pastga 4 metrga ketib qoldi. 3 metrdan oshiqroq mana. Mana turba. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastga nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Vodiy bo'ylab xizmatdamiz. Mana. Qarang, mana, ona. Mana. Shu Damasni orqasida. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, nomerlarimizni yozib qoldiramiz.